Ha? Nima yig'layapsan? Sizni sog'indim. Voy jonim qizim, men ham sog'indim asalim. Dada duo qiling. Men maktabga ketyapman. Jonim qizim qara. Amin. Yo'llaring bexatar va beshikast bo'lsin. Allohu akbar. Ha, yaxshi borib xo'p qizim. Ha. Yo'l chetida ehtiyot bo'lib yurgin. Ha. Hozir dadasi iltimos telefonni qo'ymasdan turing. Dadasi kecha qo'shni yana qarzini so'rab chiqibdi. Aytdingmi o'zi 2 oy bo'ldi ketganiga, 1 oy dokument ishlari. Bu musofirda osonmas ekan. Dokumentlar yil to'g'rilabdi. Ozgina ishlab olsa, albatta jo'natib sizga olib chiqib beramiz dedingmi? Aytdim dadasi, tushuntirib chiqarib yubordim. Mayli, bu ham bir gap bo'lar. Hali hammasini birga hal qilamiz. Siqilmang. Bo'ldi. Har kechki o'zim telefon qilaman. Xavotir olmanglar. Hop. Dadasi, musofir joydasiz. O'zingiz ehtiyot qiling, qalinroq kiyining. Bizga hali ko'p keraksiz. Boringga shukr. Bizdan xavotir olmang. Uncha-buncha boydan yaxshi yashayapmiz dadasi. Boringizga shukr. Bo'pti, kechiga gaplashamiz, xo'p? Xo'p, ehtiyot bo'ling. Xo'p.